Assalomu alaykum. Efirda kunning muhim yangiliklari tafsiloti bilan hudud informatsion dasturi. Studiyada Dilnoza Saidova va hamkasbim Anvar Azimov. Assalomu alaykum. Aynidan kunning ayrim muhim yangiliklari haqida hudud digestda tanishing. Kecha Prezident Shavkat Mirziyoyev ijtimoiy sohalarga mas'ul rahbarlarni qabul qildi. Ma'lum bo'lishicha, joriy yil ilm-fan va innovatsiyalarga 1.8 trillion so'm mablag' ajratilmoqda. Bundan foydalanib, suv va energiyani tejash, tuproq unumdorligi va hosildorlik, geologiya, sanoat, qurilish kabi yo'nalishlarda ilmiy asoslar yaratish zarurligi qayd etildi. Yig'ilishda sog'liqni saqlash sohasida ham dolzarb masalalar ko'pligi ta'kidlandi. Bugungi kunda aholining 56% da ortiqcha vazn, 30% surunkali kasalliklar bor. Shu bois to'g'ri ovqatlanish va sog'lom turmush tarzi umummilliy harakati boshlanishi ma'lum qilingan. Turkiyaning Gaziantep viloyatida zilziladan katta zarar ko'rgan Nurdagi shahri butunlay buzib tashlanadi va qayta quriladi. Shaharning 100% hududi buzib tashlanishi, keyin esa shahar qayta tiklanishi ma'lum qilindi. Ayni paytda Nurdagidada zilzila oqibatlari bartaraf etish, chiqindilarni yig'ish va qidiruv-qutqaruv ishlari davom etmoqda. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Turkiyadagi zilzila qurbonlari soni 31 mingdan oshdi. O'zbekiston harbiy shifokorlari Turkiyada zilzila vayronalarida jabrlangan 800 ga yaqin bemorlarga tibbiy yordam ko'rsatdi. Hatay shahrida kasalxonalar buzilib ketgani bois shifokorlar yo'q. Ayni paytda esa o'zbek shifokorlari ushbu manzilda tun-kun xizmat qilishmoqda. Qashqadaryoning Dehqonobod tumanida 14-fevral kuni 3.6 magnitudali zilzila qayd etildi. Bugun 14-fevral shoir, sarkarda Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludining 540 yilligi nishonlanmoqda. Dehli shahridagi xalqaro festivalda mamlakatimiz milliy taomlari va hunarmandchilik mahsulotlari namoyish etildi. Festivalda Madaniyat va Turizm vazirligi hamda Hunarmand uyushmasi bilan hamkorlikda hunarmandchilik mahsulotlari, milliy madaniyatimiz va an'analarimiz namoyish etildi. Mebel mahsulotlarini ishlab chiqarishga ixtisoslashgan kichik sanoat zonalarini muhandislik kommunikatsiya infratuzilmasi bilan ta'minlash, tayyor mebel mahsulotlari eksportini rag'batlantirishni kuchaytirish, shuningdek, sohaga malakali kadrlarni jalb etish maqsadida prezidentimizning yangi qarori qabul qilindi. Mazkur qarorga ko'ra, mebel ishlab chiqaruvchilar uchun qanday yangiliklar hamda imtiyozlar beriladi? Muxbirimiz Durdona Abdullayeva shu kabi savollarga oydinlik kiritish maqsadida mutaxassisga yuzlandi. Endilikda eksportni rag'batlantiruvchi agentlik tomonidan tayyor mebel mahsulotlarini chet elga eksport qiluvchi tadbirkorlik subyektlarining xorijdagi ofis, savdo va omborxona maydonining 250 kvadrat metrgacha bo'lgan ijara haqqisini to'lab berilish joriy etildi. Oldin bu ko'rsatkichlar 100 kvadrat metrni tashkil etgan edi. Shuningdek, yillik tushumida tayyor mebel mahsulotlari eksportidan tushum ulushi kamida 30% ni tashkil qiladigan mahalliy korxonalar tomonidan injener-texnolog, lak va bo'yoq sepish ustasi, dizayner kabi xorijiy mutaxassislar jalb qilinganda, ular ish haqqining 25%, biroq mehnatga haq to'lashning eng kam miqdorining 9 barobardan ko'p bo'lmagan qismi eksportni rag'batlantirish agentligi mablag'lari hisobidan qoplab beriladi. Shuningdek, 2024 yil 1 yanvarga qadar mebel ishlab chiqarishda foydalaniladigan xomashyo ehtiyot qismlari, furnitura, aksessuar importida bojxona bojining 0 stavkasi qo'llaniladi. Ushbu qaror biz kutgan imkoniyat bo'ldi, deydi yirik mebel eksport qiluvchi korxona egasi Sadulla Qodirov. Bizda eng bir og'riqli nuqtalarimiz bor edi. Ko'rgazmalarda qatnashganimizda biz narx borasida juda qiynalardik. Masalan, hamma davlatdan bo'lardi, Turkiyadan, Xitoydan, hamma davlatdan bo'lardi raqiblarimiz. Chunki bizda xomashyo ishlab chiqarmagan evaziga biz majbur edik O'zbekistondan xomashyo olardik. Ya'ni olib kelib sotuvchilardan olardik. Shuni hisobiga narxlarimiz baland chiqib ketardi. Shuni evaziga ular bilan hech raqobat bo'la olmasdik. Mana hozir prezidentimizning qarorlari juda ham bizni kutgan zo'r natija bo'ldi. Endi bundan buyog'iga albatta bundan ham biz eksportlarni kuchaytiramiz. Ilgari o'zbek mebeli desa chet elda iliq fikrlar bildirishmagan. Hozir shunchalik rivojlanyapmizki, dunyoning yirik davlatlari ham bizdan mebel import qilishni boshlagan, deb ta'kidlaydi mutaxassis. 10 yil orqaga qaytadigan bo'lsak, O'zbekistonni mebel ishlab chiqarish juda ham salohiyat past bo'lgan. Hozir buni ustida biz ishlab, albatta juda harakat qilamizki O'zbekistonni
mebellarga yuqori baho berishyapti. O'zbekiston mahsulot Made in Uzbekistan dunyo bozoriga olib chiqib, yanada ham rivojlantirib, asosiy eksportni kuchaytirish. Bizning maqsadimiz birinchi shu, dunyo bozorini egallash. Mebel eksporti hajmining oshishi ham davlatga, ham korxonaga foyda keltiradi. Xo'sh, bu qanday amalga oshadi? Eksport yaxshilik bo'lsa raqamlarda, tadbirkorlarga raqamlar kerak. Masalan, o'zimizning ichki bozorimizda mahsulot ishlab chiqarib sotadigan bo'lsangiz, hozirgi statistikada o'rtacha hisobda qo'l mehnati ko'p bo'lgan yaxshi mahsulot ishlab chiqarsa 30-35% foyda qo'yadi. Arzonchi, tezkor uslublarda ishlaydigan bo'lsa, unda 5-10% ichida yuraveradi. Agar 30-35% foyda ko'rib turgan mebel fabrika o'zini mahsulotlarini eksport qiladigan bo'lsa, unda bu 70%, 100%, balki 200%gacha qaysi mamlakatga mahsulotini olib borishiga qarab turib ko'proq foyda ko'radi. Bu albatta o'sha fabrikani eksport qilgan fabrikaning imkoniyatini oshiradi. Ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekistonda odamlarning eng ko'p bandligi ta'minlovchi soha bu mebel ishlab chiqarishdir. Shunday ekan, soha qanchalik rivojlansa, aholiga ham shunchalik foyda keltiradi. Ma'lumki, baxtsiz hodisa sabab oyog'i yoki qo'lidan ayrilgan yurtdoshlarimiz aksariyat hollarda xorijdan import qilingan protezlardan foydalanishadi. Lekin ularda barmoqlarni harakatlantirish imkonsiz. Bunday imkoniyatni taqdim eta oladigan protezlar narxi esa juda qimmat. Andijon mashinasozlik instituti doktoratlari yaratgan ikki xil sun'iy qo'l bilan esa nafaqat yuk ko'tarsa, balki pianino ham chalsa bo'ladi. Asosiysi, uning ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yilsa, narxi ham hamyonbop bo'ladi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Mana bu ikki xil startap loyihasining biri barmoqlardan ayrilganlarga mo'ljallangan. Sun'iy qo'l bilak qismiga birlashadi va u yordamida 5 kilogrammgacha yukni ko'tarsa bo'lar ekan. Imkoniyati cheklanganlar bu eksoskeletga qo'lqop kiyib olsalar bas, o'zlarini boshqalar oldida noqulay his qilishlariga hojat qolmaydi. Bilakning o'lchamiga qarab kattalashtirish yoki kichraytirish imkoni mavjud loyiha prototip bo'lishiga qaramay mualliflik huquqi berilsa, ishlab chiqarishga tayyor, hisob-kitoblari aniq puxta olingan. Bironta jismlarni ushlashi yoki qayergadir qo'yishi shunaqa imkoniyatlarga ega bo'ladi. Bu loyihaning afzalligi hammasi mexanika asosida ishlaydi. Ya'ni uni zaryadi tugab qoldi yoki yana qanaqadir muammolar, shunaqa narsalar bo'lmaydi, bemalol foydalanishlari mumkin bo'ladi. Tannarx jihatdan bu juda ham arzon model hisoblanadi. 500 ming atroflariga tushadi. Bu modelda boshqa analoglardan farqi, ularda ya'ni bu mexanik harakat yo'q. Ularda shunchaki qo'l turadi, protez qo'l, hech qanaqa harakat qilmaydi. Ya'ni u ikkinchi qo'li bordek ko'rsatadi xolos, lekin hech qanaqa mexanik harakatni amalga oshirmaydi. Bu shu harakatni amalga oshiradi. Ikkinchi loyiha bo'lgan mana bu sun'iy qo'lning imkoniyatlari bilan 10 kilogrammgacha yuk ko'tarish va barmoqlarni harakatlantirish ham mumkin. Baxtsiz hodisa sabab tirsagining past qismlaridan ajralganlar uchun mo'ljallangan ushbu sun'iy qo'l yordamida yozish hamda barmoqlarning juda faolligi talab etiladigan ishlardan boshqa barcha yumushlarni bajarsa bo'lar ekan. Masalan, mashinani boshqarish mumkin, yuklarni ko'tarish mumkin, pianino ham chalish mumkin, masalan. Insonning qo'li qanday harakat qilsa, xuddi shunday harakat qila oladi. Erkinlik darajasi insonning qo'li bilan bir xil. Taqdimoti oxirigacha yetkazilay deb qolgan sun'iy qo'l miya impulslaridan buyruq olib harakatlanishi bu juda katta ixtiro. Sodda qilib aytganda, foydalanuvchi qaysi barmog'ini qimirlatishni istasa, o'shanisi harakatga keladi. Loyihani qo'llab yuboradigan mutasaddilar va homiylar topilsagina izlanishlar qog'ozdaligicha qolib ketmaydi. Yerlarni o'z boshimchalik bilan egallash, ulardan xo'jasizlarcha foydalanish va yer hisobini yuritishdagi huquqbuzarliklar jinoiy va ma'muriy javobgarlikka sabab bo'ladi, ammo hududlarda bunday holatlarning hali hanuz davom etayotgani bor gap. Qoraqalpog'iston Respublikasida fuqaro Nukus shahri Qum ovul fuqarolar yig'ini hududidan o'zining nomiga rasmiylashtirilgan qalbaki hujjatli 6 sotix yer maydonini 20 million so'm miqdoridagi pulga sotmoqchi bo'ldi va shuningdek mazkur shaxs yer maydonini tanishlari orqali xaridor nomiga rasmiylashtirib berishni ham va'da etgan. Holat yuzasidan xaridor Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vaziri nomiga ariza bilan murojaat etgan va fuqaroning noqonuniy harakatiga chek qo'yib, qonuniy chora ko'rishni so'ragan. O'tkazilgan operativ ishlar davomida T ismli fuqaro Qumovul makam fuqarolar jini aymog'ida arza esnen
17 milyon so'm pullarni olgan vaqtida ayg'oqli zatlar menen qo'lga olindi. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga asoslanib, jinoyat ishi qo'zg'atilgan va tergovga qadar surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Suhrayl Murad va Xudoy Berdiyev, Qirg'iziston Respublikasidan. Bu hozirgacha olingan va sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarlarimiz edi. Odatdagidek voqealar rivoji dasturlarimizning keyingi sonlarida. Studiyada Dilnoza Saidova va hamkasbim Anvar Azimov bo'ldi. Mening yurtim telekanaldan uzoqlashmang. Ko'rishguncha. Omon bo'ling.